Assalomu alaykum. Mana xudo xolasa Cobus Lacetti jentlar qatorida turibmiz. Xudo xolasa egalari ruxsat bergan va arzonlardan sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Akalar, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Xudo xolasa sizlar so'ragandek mashinalar ko'rsatishga harakat qilamiz. Bo'lmasam ko'p gapirmasdan videorolikimizni boshladik. Aytamiz, davom etamiz. Cobus chiqvozlari. Ushbu avtomobilimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, mokri svetida. Egalaridan ekan ushbu avtomobilimiz mana chiroyli sakablonlardan qo'p bo'yilgan, holatlari ham go'zal holatda. Avtomobilimizni mana oldidan ko'rinishlari, nomerlari ham juda ham chiroyli, 767 raqamlari bilan. Motor holatlari ushbu avtomobilimizni yaxshi akkumulyatorlardan qo'yilgan, holatlari ham yaxshi, del ko'rak ekan mana. Gazlar qilib qo'yilibdi, reduktorlarimiz o'z o'rnida. Motorimiz holatlari ham yaxshi. Xo'p, bu propanga o'xshaydi, 4 talik reduktorimiz 4-chi pokoleniya. Mana yondan ko'rinishlari, salon holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Avtomobilimizni Lilonim qilinmagan kobriklari bor, sidinalarimiz holatlari yaxshi. 2 euro deb o'tildi. Mana rullari ham nimaligi Chevrolet Cruze'lardan qo'yilgan. Yurgan kilometri 119 000 km yurgan. Barlari bor. Malibu ruchaylardan qo'p bo'yilibdi. Paragreflari ham bor. Mana oynalar maytlariga nikellardan qo'yilgan. Oynasi barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Xo'p. Aga orqasini ochib qo'yish iloji bormi? Mana bu tevalariga ham akamiz o'ziniki ekan, chiroyli qilib bezaklarni beribdi. Mana avtomobilimizni bagajlarini ko'rib o'tamiz. 90 talik temir gaz balonlar o'rnatilgan. Zapasnoy balonlarimiz yangi holatda, balon guruch damkratlari ham ichida turibdi. Aka, kraskasini qayerida dedingiz? Qancha dedingiz? Ha, ol. Strashniy emas aka, ichiga o'tmagan xudo xolasa. Bemalol tekshirib olinaveradi. Narxini qancha deyapsiz? 8300. 8300 kami bor. Aka, 7 ham tevalarga kelishib qolamizmi xudo xolasa? Realni xaridorlar bilan. Yetmay qolganiga biror oyga ajdani qilib berasizmi? Telefon raqamlaringiz? 93-lik. 984. 984. 73-73. 73-73 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Aka, nomerimizga kelinani davernislar berasizmi? Kelishinora. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Xo'p, akalar, mana xudo xolasa Lacetti Gentra Cobus'lar tarafından boshladik. Ushbu Lacetti avtomobilimiz 2005-yilda ishlab chiqarilgan, mana 4-3 qilingani deb o'tilyapti avtomobilimizni yondan ko'rinishlari va 4 baloni yangi holatda xudo xolasa hali xizmatingiz qilar, alishtirgan hojati yo'q. Nomerlari ham go'zal, 994 nomerlar bilan. Avtomobilimizni akkumulyatorlar holatlari yaxshi holatda, zelyoniy bo'lib yonib turibdi. Biru 5mi bulardami yo'mi 1.6mi? 1.6 deb o'tilyapti. Xo'p, gazlar qiqib qo'yilibdi mana chaq qismlari shu vaqtdan bilimizni. Egalardan ekan, motorlar holatlari yaxshi. Konditsionerlari yo'q abi, bormi? Konditsioneri yo'q. Konditsioneri yo'q ekan. Salon qismi dehqonlardan mana avtomobilimiz salon holatlari mana. Linonim qilingan, kobriklari bor. Aka, pultlar o'rnatilgan-a? Pultlari ham bor ekan. Oynalarimiz barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Torpedalar ustiga mana chiroyli chexollardan tashlangan, sidinalarimizga chiroyli chexollardan kiydirilgan. Barlari bor, magnitofonlari o'rnida. Yurgan kilometri qancha? 280. 280 000 km yuribdi avtomobilimiz. Orqasini ochib qo'yish iloji bormi, to'g'ri? Orqasini ochamiz. Mana avtomobilimiz salonni orqadan ko'rinishlari. Xo'p, mana bagajlarni ham ko'rsatib o'tamiz. 100 talik temir metan gaz balonlarimiz o'rnida. Tay holatlari zapasnoy balonimiz o'rnida. Xo'p, balon kulish damkratlari ham joyida ekan, xudo xolasa. Mashina tog'im mashina sumka bo'lganmi, bo'lmaganmi sumka? Yo'q, bo'lgan. Sumka bo'lmagan. Kraskalari qanaqa? Kraska splashna kraska. Ha, polni asl jet qilingan. Oldilari butun, xudo xolasa. Bemalol tekshirib olinadi. Ha, tekshirib olinadi. Narxi qancha? Narxi 5.5. 5.5 ming kami bor. Kami bor. Ha, nomerimiz, hujjatlari shu yerda ham bitavera. Ha, mashina o'zingizniki, ha? Generalni deyilibdi. To'g'ri, 5 tipasiga, ya'ni har doimlar telefon qilaversinmi? Yo'q, 5 tipasida yo'q. Naq pul kerakmi? Naq pul kerak. Yetmay qolganiga 1-2 oyga jinni qilib berasizmi? Biror 1000 yetmay qolsa? Yo'q, unaqaga naq pulga sotamiz. Faqat naq pul. Tushunarli. Xo'p, bola, motorimiz rasxodlari yo'q. Rasxodi yo'q. Narx qancha? 5000, 5.5 ming kami bor. 5.5 ming kami bor. 5000 atrofida kelishib qolinadi. Telefon raqamlaringiz? 99lik. 99lik. 349 62 62. 92 62 raqamiga telefon qilib amakimizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Amaki, rahmat, bozoringizni bersin. Biz Cobus chiqvozlari, ushbu avtomobilimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 2-chi podlisda deb o'tilyapti. Xo'p, tumanli faralari bor avtomobilimizni. Motor holatlarini ko'rib o'tamiz. Mana avtomobilimizni motor holatlari, gazlar qilingan mana. 1.5 obyomda. Choy qismlari ushbu avtomobilimizni. Akkumulyatorlarimiz holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Akamizdan batafsil ma'lumotini bilamiz. Konditsionerlari ham bor. Mana avtomobilimizni bu yondan ko'rinishlari.
Xo'p, balon holatlarimiz to'rttalasi ham yangi holatda turibdi mana. Xudo xolasa alishtirgani hojat yo'q, xizmatingizni qiladi. Avtomobilimizning salon holatlari mana. Lilonim qilib qo'yilibdi, ko'priklari bor. Mana bu yerda aka, bu zavodsk ko'minikkellari. Nikellari bor. Oynalarimiz barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Yurgani 73 ming. Xo'p, tarpeda holatlari mana avtomobilimizni rullari o'ziniki. Aka, sedina podogrefi bormi buni yo'qmi? Yo'q, ularniki mexanika. Xo'p, mana tong holatlari ushbu avtomobilimizni. Aka, orqasini ochib qo'ya olasizmi? Mana bu ortidan ko'rinishlari. Mana bu bagajı avtomobilimizni. Aptichkalari ham bor ekan. Gaz balonimiz ham bor, 90 talik. Zapas noy balonlari ham o'rnida, balon kirish damkratlari ham o'z joyida. Mana taylari zanglamagan, juda ham go'zal holatda turibdi avtomobilimiz. Akamizdan endi hozir batafsil ma'lumotini bilib o'tamiz. Aka, avtomobilimizda motorlarda rasxodlari yo'q, xudo xolasa. Kraskalari. Bitta qanatida bor. Aka, siz aytgan joydan qolgan joyini bemalol tekshirtirib olinaveradi. Narxini qancha deyapsiz? 9000 deyapsiz, kami bor. 9000 kami bor. Aka, 9 da kami bor bo'lsa 8.5 da atroflarda kelishib qolamiz. Ha, xudo xolasa. Yetmay qolganiga Rossiyada bo'lsa kelishinaveradimi? Klif raqamlaringiz? 91 lik. 687. 6535 raqamiga telefon qilib, mana akamizdan batafsil ma'lumotini bilib o'tasiz. Aka, antiradarlar qo'shib beriladimi? Yo'q. Olib qolinadi. Qolgan joyi o'zi bilan ketaveradi, xudo xolasa. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. X2 ishqovozlari davom etamiz. Ushbu avtomobilimiz 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Mana oppoq rangda Chevrolet brendida. Avtomobilimiz 4 ta baloni yangi holatda turibdi. Xudo xolasa xizmatingiz qiladi, alishtirgan hojat yo'q. Mana berkalari avtomobilimizni. Akkumulyatorlari yap yangi, mana zelyoni bo'lib yon turibdi. Gibriddan deb o'tilyapti. Xo'p, gazlar qilib qo'yilgan mana. Chaq qismlari ushbu avtomobilimizni. Aka, motorlarda rasxodlari yo'q, xudo xolasa mana go'zal bo'lib ko'rinib turibdi-ku. Bakovoylarda mana pavorodninglari bor avtomobilimizni. Salon qismlari linodan qilib qo'yilgan, ko'priklari ham bor. Rul gidraliki, oynalarimiz barchasi elektronik holatda emas, mexanika holatda ko'tarilib tushiriladi. Yurgan kilometri qancha? 57000 kilometr yuribdi mana tablo qismlari va tarpeda holatlari. Magnitofonlari o'z o'rnida. Mana salonning orqa holatlari ushbu avtomobilimizni. Orqasini ochib qo'ysak, mana avtomobilimizni ortidan ko'rinishlari. Bagajlarini ham hozir ko'rib o'tamiz. Gazlar qilingan, 100 tali gaz balonimiz o'rnida. Aptechkalari ham o'rnida. Tay holatlari mana zapasni baloni tushmagan, yap yangi holatda. Taylari ham go'zal. Zang ham bo'lmadi hali, xudo xolasa. Akamizdan batafsil ma'lumotlarni bilib o'tamiz ushbu avtomobilimizni. Aka, kraskalari toza. Rasxodlari yo'q dedingiz. Narxini qancha deyapsiz? 6.5 ming kami bor. Aka, xudo xolasa reani har dollar 5.5 ustiga olaman deb telefon qilaversinmi sizga? Kelishinaveradimi? Chekam bo'lib qolaman unda. Aka, kelishaveramiz aka, xudo xolasa. Telefon qilinishaversin, xudo xolasa. Telefon raqamlaringiz? 91656. 91656. 0146 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Davom etamiz akalar. Hop, ushbu avtomobilimiz ham mana egalaridan 2011 yilda ishlab chiqarilgan avtomobilimiz. 4 ta balonning holatlari ham go'zal holatda. Xo'p, saga balonlardan o'rnatgansiz aka buni. Sagalar qo'yib qo'yilibdi avtomobilimizga. Motor holatlarini ko'rib o'tamiz. Nomerlari ham chiroyli ekan. 018. Xo'p, aka, 16danmi bu 18idanmi? 18 motorlarda mana gazdan qilingan reduktorlari. Xo'p, qismlari ushbu avtomobilimizni. Xo'p, akkumulyatorlarimiz holatlari ham yaxshi holatda. Bozorgan, tayinlanmaganga o'xshaydi. Aka, konditsionerlari ishlaydi. Ishlaydi deb o'tilyapti mana avtomobilimizning paralari ham. Xo'p, aka, nomerimizga generalniy davinni sizlarga ketaveradimi? Kelishinglar, xudo xolasa. Avtomobilimizni salon holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Oho, magnitofonlari jang gullab yotibdi. Magnitofonni pasaytirib qo'yamiz mana. Lilonim qilinmagan, ko'priklari bor. Oynalarni barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Rullari o'ziniki. Tarpedalar ustiga ham chiroyli mana chexollardan qo'yilgan. Yurganini 200. Xo'p, sidinalarimiz chexollari ham juda ham xo'p, go'zal holatda. Barlari bor. Malibu richalardan o'rnatilgan. Mana magnitofoni gumbillab ishlab turibdi. Orqalarida pardalari bor avtomobilimizni. Xo'p, aka, yurganini qancha dedingiz? 200. 235 ming kilometr yuribdi avtomobilimiz. Mana ortidan ko'rinishlar ushbu avtomobilimizni. Xo'p, mana bagajlariga chiroyli spoilerlardan qo'yilgan. 100 tali gaz balonlari bor, holatlari ham yaxshi holatda. Zapasnoy balonlarimiz o'rnida, xudo xolasa xizmatingizni qiladi. Damkirat balon kirishlari ham joyida ekan. Kraskalarini tozardi, rasxodlari yo'q aka motorlarida. Bitta toncha rasxodi yo'q.
Bir xavotir mashinani tekshirtirib ham olinavora. Pulklari bor ekan, mijigarmi? Mijigar, yurgizadi, butilib o'chiradi, butilyapti mana avtomobilimizni. Narx qancha? 7000 kami bor, xudo xolasa. Real har dollar. 6.5 da atrofi gap ketaman deb telefon qilaversinmi kelishgani? Telefon qilishsin, kelishsin. Kelishinlar, xudo xolasa. Yetmay qolganiga bir oraga ajdani yaqib beraverasiz 5%. Xudo xolasa 17 million krediti ham bor. Xudo xolasa krediti bor ekan, kelishinlar, xudo xolasa. Telefon raqamlaringiz? 90lik. 580. 580. 53.90 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz, aka rahmat, bozoringizni bersin. Davom etamiz akalar. Xudo xolasa bu avtomobilimizdan mana egalaridan ekan. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ushbu Nexia 2 avtomobilimiz gibrid motorida. To'rtta baloni yangi holatda turibdi mana xudo xolasa. Kobalt kalpaklardan kiydirilgan mana berkalari avtomobilimizni. Akkumulyatorlar holatlari yap yangi zelyoniy bo'lib yonibdi. Mana avtomobilimizga gazlar qo'yilgan, chak qismlari xudo xolasa yurib turgan holatlari. Rasodlari yo'q aka. O'zi mashinangiz. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Nilolimlari bor. Kobriga yo'q. Oynalarimiz barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Yurgan kilometrimiz 378000 kilometr yuribdi. Tablolari ham juda ham go'zal holatda. Mana tarpeyda holatlari. Lasetti barlardan qo'yilgan. Magnitofoni o'zini ishlab turibdi. Salonni mana orqa qism holatlari va tom holatlari. Orqasini ochib qo'ysak, ochiq ekan. Orqalari ochiq ekan. Mana avtomobilimizni ortidan ko'rinishlari. Gaz balonlarimiz mana o'rnida 100 talik temir. Balon kulish damkratlari ham o'z joyida. Zapasnoy balonimiz bor, diskalari ham o'rnida, yetib olgani yaraydi. Taylari ham go'zal holatda turibdi. Aka, avtomobilimizning kraskalari qanaqa? Oldi kapotda bor. Siz ko'rsatgan joyingizdan qolganini bemalol tekshirib olinavera. Motorda rasodlari yo'q. Narxi qancha buni? 5300 kami bor. Aka, 4700 beraman ekan. Naqsan emas. Siz bilsa telefon qilishorsinmi? Telefon raqamlaringiz 90li 300 30-94 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz, aka rahmat, bozoringizni bersin. Davom etamiz. Lasetti so'ragan akalarimizga ushbu avtomobilimiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan 1 yevro avtomat deb o'tilyap, qop-qora rangida, nomerlari ham go'zal 177 raqamlari bilan. Xo'p, avtomobilimizning mana motor holatlari Delcro akkumulyatorlardan qo'yib qo'yilibdi. Xo'p, biru 6 abyomda. Chay holatlari ushbu avtomobilimizni. Motor holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Xudo xolasa. Gaz. Aka, gaz qilinmaganmi? Gaz. Gaz bor. Metan propanmi? Metan nechtali aka? 100 talik metallari bor ekan. Orqa eshiklariga pardalar o'rnatilgan. Sidinalarimiz holatlari ham go'zal holatda. Barlari bor. Mana avtomat magnitofonlari ham ishlab turibdi. Tarpedalar ustiga ham chiroyli chexollardan qo'yilgan. Aka, yurgan kilometri qancha? 280000 kilometr yuribdi. Antratallari bor ekan. Aka, olib qolinadimi? Ob qolinadi bo'tilyapti. Qolgan joyi Lironing kobrilari o'rnida. Avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishlari. Aka, nomerimizga genanali davenislar bo'laveradimi? Wow! Mana arqa holatlari chiroyli kolonkalar qo'yilibdi. Aka, ob qolinmaydimi? Gaz balonlarimiz aka 100 taliga? 100 talik. Zapasnoy balonlari ham bor. Tushmagan deb o'tilyapti. Mana video registratorlari orqalarida ham bor. Kraskalari qanaqa aka? Kraskalar toza, bemalol tekshirib olinavera. Narxi qancha aka? 7.5. 7.5 kami bor. Aka, 7 ni pastiga real har dollar telefon qilaversinmi? Bekardan bezla qilmasdan. 7 ni pastiga qilmay qo'yaversin. Qilmay qo'yaveradi. Ustiga xudo xolasa olib ketsa telefon qilaversin. Telefon raqamlaringiz? 91lik. 674. 674. 87.34 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz, aka rahmat, bozoringizni bersin. Davom etamiz akalar, xudo xolasa o'tkizmasdan ko'rib boraverasizlar. Mana ushbu avtomobilimiz Gentra 2013-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangidan. Podestasi necha aka? 2-podestasi. 2-podestasi deb o'tilyapti. Chevrolet brendida ishlab chiqarilgan. 4 ta baloni yangi holatda, xudo xolasa xizmatingiz qiladi hali. Motor holatlarini ko'rib o'tamiz. Avtomobilimizni mana yaxshi akkumulyatorlardan qo'yilgan Delcro holati ham go'zal. Avtomobilimizga aka gaz qilinmaganmi? Yo'q. Gaz qilinmagan deb o'tilyapti mana. Rasodlari ham yo'q aka. Konditsionerlari ishlaydimi? Ishlaydi deb o'tilyapti. Xo'p, salon qismlarini ko'rib o'tamiz avtomobilimizni. Lilolim qilib qo'yilgan, kobrigi yo'q. Oynalarimiz barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Mana tarpedalar ustiga ham chiroyli chexollardan qo'yilgan. Sidinalarimiz holatlari ham yaxshi holatda. Chexol yo'q, barlari o'ziniki. Magnitofonlari ishlaydi, xudo xolasa. Aka, yurgani qancha? Yurgani 37800 kilometr yuribdi. Xo'p, mana kruzlarni, rullarni o'rnatib qo'yilgan, xudo xolasa avtomobilimizni
Orqalarini ham ko'rib o'tamiz birato'la. Mana ortadan ko'rinishlari, video registratorlari ham bor ekan. Orqalarida aytilgandek gazlar yo'q, keng holatda mana. Zapasnoy balonlarimiz o'z o'rnida. Agamiz chiqarib oldik. Endi uzrini so'rab qo'yamiz, xudo xolasa. Balon kirish damkratlari bor. Aka mashina shunga bo'lmaganmi? Bo'lmagan. Aka mana o'zi chiqib qoldi, uzra. Motorlarda rasvodlari yo'q dedingiz. Kraskalari? Kraska oldicha bor, ichiga o'tmagan. Oldida ozgina bor, ichiga o'tmagan. Bemalol teshitirib olamiz ular. Narxini qancha deyapsiz? 9 bog'i aytyapsiz. 9000 kami bor. Agar realni xaridorlar 8300 ga telefon qilaversinmi? Kelishimni so'radimi? 8.5 bo'lsa kelishmaydi. 8.5 xudo xolasi atrofida kelinib qolinar ekan. Telefon raqamlaringiz? 90li. 040. 1790. 1790 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Aka yetmay qolganiga bir oraga ajdanaqa beraverasizmi xudo xolasa? Yo'q, naqdga. Faqat naqqa. Xo'p, aka bozoringiz bersin. Davom etamiz. Nexia ishqibozlari, ushbu avtomobilimiz mana Nexia 1 2007 yilda ishlab chiqarilgan. Holatlari yaxshi. 4 baloni yangi holatda. Mana berkalar avtomobilimizni yurib turgan holatida. Xo'p, yaxshi akkumulyatorlardan qo'yib qo'yilgan mana Delcor holati ham go'zal mana zelyoniy bo'lyon turdi. Gazlar qilingan. Nima deysiz? Mana shu tomondami? Mana shu tomonda ozgina kraskasi bor ekan, suvaylari butun deb o'tilyapti. Salon holatlarini ham ko'rib o'tamiz. Lilonimlari bor, kovrilari ham o'rnida. Beskonditsioner lyuksidan oynalarimiz barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Mana torpedo holatlari avtomobilimizni yurganini qancha dedingiz? 225000 km yuribdi. Halol pok aka. 21000 banki bor, 2000 kelishamiz yana shunga. Ha, 21000 banki bor. Banki bor. Qolganini kelishiladi, xudo xolasa. Xo'p. O'zi qancha deb o'tyapsiz hozir mash holatda? Narxini qancha deyapsiz? 5 nimadan tashqari o'zingiz to'lib qo'yadigan bo'lsangiz, ha, o'zingiz to'laydigan bo'lsangiz. 4200 kami bor. Ha, 4200 kami bor, xudo xolasa. Telefon raqamlaringizni ham aytib qo'yaverasiz. 1201. Endi sizga telefon 1507-91. Xo'p bo'ladi, rahmat. Arqasini ochdiga ko'rsatib qo'yaman aka. Mana avtomobilimizni ortidan ko'rinishlari. Yetalapti endi shuda. Ha, gazlar, 100 talaga temirlar, zapas nomerlari bor. Xo'p, aka bozoringizni bersin, rahmat. Xo'p, davom etamiz akalar. Mana yana avtomobillarimiz aralashib qoldi. Ushbu avtomobilimiz Hyundai Santa deb o'tilyapti. Damaslar qatorida ekan. Ushbu avtomobilimizni ham mana reklama qilib o'tib ketyapmiz. Xo'p, balonlarimiz holatlari yap yangi holatda mana chiroyli saka o'zini balonlaridan turibdi. Avtomobilimizni mana oldidan ko'rinishlari, nomerlari ham go'zal 616 nomerlar bilan. Avtomobilimizni mana salon holatlarini ko'rib o'tamiz. Hyundai Santa avtomobilimizni linolim qilinmagan, atak qimmat kovrilardan tashlangan. Oynalarimiz barchasi elektronik holatda ko'tarilib tushiriladi. Sidinalarimiz holatlari ham go'zal holatda turibdi mana. Mana tevalarda lyuklari bor, podegreflari bor ekan sidinalarimizni. Yurgan kilometr aka 42000mi? Yo, yurgan kilometr 426. Ha, 426000 km yurgan ekan. Xo'p, torpedo holatlari mana. Magnitofonlari monitorlik. Sidinalarimiz orqa holatlari mana. Aka orqasini ochib qo'yish iloji bormi? Aka, orqasi 2 xil ochiladi. Mana avtomobilimiz mana orqalari 2 xil ochilar ekan. Video registratorlari bor. Mana oynasini o'zi addinni ochilar ekan. Va polnisto ochilar ekan. Ha. Xo'p, tay holatlarini ko'rib o'tamiz. Oho, bab inamarkada aka. Zapasnoy balonlari bormi? Gaz qilinmaganmi? Propani bor. A, propani bor buni mana. Miltiq soladigan joyi ham bor. Oho, miltiq soladigan joylarigacha bor ekan bu avtomobilimizni. Xo'p, kraskalari? Top toza ekan, xudo xolasa. Narxi qancha dedingiz? 8.5000. 8.5000 ozgina kami bor. Aka, sir bo'lmasa, bugun bozorda bermaganingiz bo'ldimi? Endi qilishda, keyin aytilmaydi. Xo'p, bo'ladi. Bir ham narsa bo'laveradi. Batterda ham iloji bor, variantga ham qilib beraverasiz. 5600. Ha, 5000 puli bor odamlarga ham variant iloji bor. Xo'p, telefon raqamlaringiz? 90li. 303. 94-90 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumotini olasiz. Aka nomerimizga generalni davenislar ketaveradi, xudo xolasi. Xolasi o'tkazib olsin. Xo'p, bo'ladi aka, bozorni bersin.